Atomik kipriklar uchun tushi, hajm kuchi. 4 muammo tuzatildi. Ko'z atrofini bulg'amaydi, uqalanib tushmaydi, bo'laklar hosil bo'lmaydi va oson yuviladi. Yangi texnologiya bo'yicha tayyorlangan tush suvdan, terdan va teri yog'idan ko'z atrofini bulg'amaydi va to'kilib tushmaydi. Sizning kipriklaringizga hajm beradi. Iliq suv bilan yordamida oson yuviladi. Super turuqli tush ultra himoya plonkasini hosil qiladi. Tarkibida tabiiy upa kipriklarni oson bo'yab, ularga hajm beradi. Go'zallik komponentlari qora soya ekstrakti, yejevika ekstrakti mavjud. Yorqin, maftunkor ko'zlar sizning yuzingizni taqidlaydigan aksentdir. Shut up, chicken!